Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimiz a'zolaridan biri ko'z kasalliklari, shapko'rlik haqida ma'lumot berishimizni iltimos qilgan ekan. Ushbu video lavhamiz orqali Abu Ali ibn Sinoning tib qonunlari asarining 2-jildida shapko'rlikning davolash yo'llarini aytib o'tilgan lavhasini sizlarga taqdim etamiz. Shapko'rlikda ichki jigarini pichoq bilan yorib, cho'g' ustiga tutish orqali olingan seli tajriba qilingan dorilardandir. Jigardan oqqan selni olib, unga hind tuzi va uzun murch sepiladi va ko'zga surtma qilinadi. Ba'zan jigarni cho'qqa tutishda unga dorilar sepiladi. O'shanday jigarning bug'iga, yuz va ko'zni tutish va uning qovurilganini yeyish juda foyda beradi. Ba'zan jigarni yaproqlab kesib, uni uzun murch bilan qat-qat qilib qo'yiladi. Shunda eng usti bilan tagida jigar turishi kerak. Ularni tandirda kabob qilinadi, lekin juda o'tkazib yuborilmaydi. Keyin uning selini olib, tinitib, ko'zga surtiladi. Quyon jigarni ham shunday qilib ishlatiladi. Yana bir kitobda esa ko'zda shapko'rlik paydo bo'lsa, kashnich bargi bilan moychechakni qo'shib qaynatib tomizsa, xalos bo'ladi deb yozilgan. Bilingki, ko'z kasalliklarining barchasi jinsiy aloqani ko'p qilishdan, uyqusizlikdan, ko'p yig'lashdan, og'riqdan, isitmadan, issiqda ko'p oyoq yalang yurishdan va sovuq suvni boshga ko'p quyishdan vujudga keladi. O'zingizni ehtiyot qiling va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.